O'zbekiston bilan Qozog'iston yaqinda ittifoqchi davlatlarga aylandi. Bu aslida juda O'zbekiston bilan Qozog'iston Sovet davrida ham kuchli raqobatda bo'lgan davlatlar. Masalan, Toshkentdagi metro qurilishini Qozog'iston SSR ancha og'riqli qabul qilgan. Qozog'iston berayotgan signal Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga O'zbekistonning kirishida o'zining tajribasi orqali diplomatik tildan oddiy tilga aytganida o'zining ehtiyotkorligini bildiryapti. Ya'ni O'zbekiston bu tashkilotga kiradigan bo'lsa, O'zbekistonni yutqazish ehtimoli bor degan signallar berildi rasmiy darajada. Ikkinchi masala bu o'sib kelayotgan Xitoy. Xitoy Xalq Respublikasi, ya'ni Xitoy Xalq Respublikasi shunday bir davlatki, juda ham katta turkiy hududni va turkiy millatni o'zini nazoratida ushlab turgan, ya'ni Uyg'ur, Shinjon yoki Sharqiy Turkiston deymiz va Uyg'ur millatini o'zini nazoratida ushlab turgan bir davlat. Va agressiv assimilyatsiya qilayotgan bir davlat hisoblanadi. 2017 yildan boshlab Xitoyda o'sha uyg'urlarni va qattiq assimilyatsiya qilish, bostirish siyosati intensiv ketyapti. U yerda masjidlarni soni qisqargan, uyg'ur qabristonlari buzib tashlanmoqda. Inson huquqlari juda ham ashaddiy bir ko'rinishda buzib kelinyapti. Va bu O'zbekiston uchun, Qozog'iston uchun istiqbolda 21-22 asrda nimalar xavfi bo'lishi mumkin bo'lgan holat to'g'risida signal aslida.